Ya'ni farzandlarni yoshligidan nazarini to'q qilib tarbiyalashlik kerak, beruvchi qilib. Marlon Abdusomatxonda degan zot o'tganlar, Alloh rahmat qilsin. Bu zotni dargohlarida ham shu qo'ni qo'shniga birorta odamga bir narsa ulashilmoqchi bo'lsa, uydagi yosh bolalardan kirgizar ekanlar. Buni sababini o'sha Mavlaviy domlar rahmatulloh alayhiga aytganlar, ya'ni yosh bolalardan berilsa, bolani yoshligidan beruvchi qilib o'rgatamiz. Birovga bir narsa beradi. Qo'l ochiqlikda o'rganadi. Ikkinchidan, o'sha yegisi kelib turgan odam buni qo'lidan olsa, buni haqiga duo qiladi, o'sha bolani haqiga. Istiqbolda albatta uni duoda barakotini ko'radi. Natijasini ko'radi. To'g'rimi? Yoshligidan nazarni to'q qilib o'stirilar ekanda, o'sha mana yaqinda bayramlar o'tdi, Arafa kunlari osh tarqatiladi-yu. Shu yoshligidan shu bolalarni berishga o'rgatilar ekanda. Bir odam ko'chada suvni ushlab turibdi, issiqdi. O'g'li bitta-bitta suvlarni olib o'tgan ketganga tarqatyapti. U otasini o'zi u boladan tez tarqatib qo'yishi mumkin. Lekin shu bolani yoshligidan beruvchi qilib tarbiyalayapti. Beruvchi qilib tarbiyalayapti. Ya'ni yoshligidan o'rgatyapti. Faqat olaverishni o'rgatmaslik kerak-da, ya'ni faqat kirgani foyda bo'lam, sendan hech ham chiqmasin desa bola ham o'shna bo'lib tarbiyalanadi. Bersang, keyin senga beradi. Xuddi qurilishda g'ish ot beradi-yu, u yoqdan olib bu yoqqa uzatadi, bu yoqdan olib bu yoqqa uzatadi. Buni qo'lida tursa, bu yoqdan ham bermaydi-da, qo'liga tegish mumkin-da. Qachon bersang bolam, keyin u yoqdan ham keladi deganga o'xshagan, ya'ni bolani yoshligidan nazarini to'q qilib, mol dunyoga, bu narsalarga to'ymaydigan qilib tarbiyalamasdan, shunaqa ishlar bilan ham bolani yoshligidan tarbiyalasa bo'lar ekan.